Sanos olabilen Timur. Toru oldun, man iPhone 15 kanaka buladı degen rolikini kıyan edim. Mana uşa rolik. Siz onu korgan bu siz gerek. Nege man yana bir martta bu haqda video kılayıpman. Çünkü onun üstüge koşulgen yangi malumotlar bor. Larını sizlere aytmasam bu miydi? Onun üstüge iPhone çıkışıge broydan ham kam vaqt qoldu dostlar. 13 sentyabr kuni uşa anıq boldu. Ana şu kuni prezentasiyası bu butadı. Man onu primoy transliyasiyasını YouTube'da qilaman degan bir niyatim bor edi, lekin esladimki, agar men buni qilishni boshlasam, Apple birdan banits qiladi u translyatsiyani va kanalimga strike uchib keladi. Men esa unaqa riskavat qilgim kelmayapti, lekin translyatsiya tugagandan keyin bitta umumiy rolik qilib tayyorlaymiz YouTube'ga. Kecha ushbu YouTube kanalimning statistikasini ko'rib o'tirgandim va qiziqarli fakt, mana kuzatuvchilarim orasidan birinchi o'rinda bu O'zbekiston territoriyasi turibdi, bu shunaqa bo'lishi kerak o'zi. Ikkinchi o'rinda esa bu Rossiya Federatsiyasi. Nega unaqa? Chunki bizlarni juda ham ko'p yurtdoshlarimiz Rossiyada yashaydi, faoliyat ko'rsatadi va yerdan turib mana kuzatadi va aynan ana shu yurtdoshlarimiz uchun menda bitta zo'r maslahat bor. Har bitta Rossiyada istiqomat qiladigan yurtdoshlarimizning oldida bitta savol bor. O'zbekistonga, ya'ni o'zini vataniga pul jo'natish. Ana o'sha savolga bitta zo'r yechim bor. Tinkoff Black Rossiyada ishlash va yashash uchun juda ham qulay debit karta bo'lib, kerak bo'lgan paytda yaqinlaringizga tez va komissiyalarsiz pul jo'natish imkonini beradi. Yorqin milliy dizayndagi kartani endi MDH davlatlari fuqarolari ham bepul rasmiylashtirishi mumkin. Uni rasmiylashtirib siz bankning nafaqat rus tilida, balki o'zbek, tojik va qirg'iz tilida ishlaydigan ilovasidan ham foydalanishingiz mumkin. Bankning qo'llab-quvvatlash xizmati esa nafaqat rus tilida, balki o'zbek va tojik tilida ham so'zlasha oladi va agar sizda qanaqadir savol paydo bo'lsa, siz ularga bepul qo'ng'iroq qilib, o'zingiz xohlagan va sizga qulay bo'lgan tilda konsultatsiya olishingiz mumkin. Bankdan sizga qulay bo'lgan tildan foydalanishdan tashqari, Tinkoffda boshqa ustunliklar ham mavjud. Masalan, oddiy bir ilova orqali O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlariga bor yo'g'i bitta mobil telefon raqami orqali pul o'tkazmalarini siz jo'natishingiz mumkin. Siz pulni oluvchiga jo'natayotgan paytingizda milliy valyutada yashirin komissiyalarsiz qancha pul miqdori yetib borishini aniq ko'rib turasiz. Pulni oluvchi esa bankka borib o'tirishi shart bo'lmaydi va o'sha pullardan darhol foydalanishi mumkin. Tavsiyadagi havoladan hoziroq o'tib kartaga buyurtma bering va sizga ushbu kartani Rossiya hududi bo'ylab bepul yetkazib berishadi. Mana aytaylik, yangi iPhone 15 chiqdi deylik va sizda birdan savol paydo bo'ladi. U qanaqa ekan? Qanaqa bo'lib chiqibdi? Nech pul bo'libdi? Nima o'zgartirishlar kiritibdi va t.k. Odamzod bilasizmi, shunaqa mavjudotki, u любой narsaga juda ham tez o'rganadi. Apple uni dizaynini to'liqlikcha o'zgartiradi. Ozgina o'zgartiradimi? Bir haftadan keyin menda ham, sizda ham wow effekt yo'qoladi. Ya'ni ko'zimiz o'rganadi o'sha narsaga. Bo'ldi, shu dannis deymiz. Dalish ishlatavoramiz. Uni уже восхищение bo'lmaydi u narsadan. Masalan, nega odamlar qanaqadir bir mashina sotib olgandan keyin ozroq haydab, undan zerikkandan keyin rulni almashtiradi, yangi disk qo'yadi, farasini almashtiradi. O'ziga qulaylik yaratish uchun qiladi deb o'ylaysizmi? Yo'q, o'ziga qisqa vaqt mobaynida emotsiya sotib oladi. Tushunyapsizmi? Apple ham xuddi shunaqa o'zini loyal auditoriyasiga mana shunaqa yangi iPhone chiqarib, uni ozroq dizaynini o'zgartirib, auditoriyasiga emotsiya sotadi. Bor yo'g'i. Shu, o'sha yangi iPhone'da masalan, yuz qismidan tashqari bo'lgan dizayni bizaga unchalik qiziq emas aslida. Bilasizmi nimaga? Chunki biz telefon bilan muloqot qilayotgan vaqtimizda 90% vaqtimiz uni yuz qismiga qarash bilan iborat bo'ladi. Ya'ni yangi iPhone'da birinchi o'zgarish bu uni atrofidagi, ya'ni ekranning atrofidagi ramkalari juda ham ingichka bo'ladi. Masalan, mana bu iPhone 14 Pro Max. Buni ekranning atrofidagi ramkalari 2.3 mm, a yangi iPhone'ning atrofidagi ramkalari 1.5 mm bo'ladi ekan va shuna qilib bu yangi iPhone 15 dunyodagi barcha telefonlar orasida eng ingichka ramkali telefon bo'lib qoladi. Ikkinchisi, mana bu iPhone 14 Pro Max, to'g'rimi? Mana bu yerda Dynamic Island bor, bilasizmi? Dinamichni ostrov deyiladi rus tilida. Mana shu dinamichni ostrov faqat iPhone 14 ni Pro modellarida bor, ya'ni iPhone 14 Pro, iPhone 14 Pro Max da bor. iPhone 14 ni o'zida yoki iPhone 14 ni plusida yo'q unaqa narsa. A endi iPhone 15 da barcha iPhone 15 larda hammasida Dynamic Island bo'ladi. U iPhone 15 ni oddiysi bo'ladimi, Prosi bo'ladimi, Pro Maxi bo'ladimi, hammasida Dynamic Island bo'ladi. Buning nima foydasi bor? Hech qanaqa foydasi yo'q. Dynamic Island absolyutno bistalko narsa. Mana menda bor. Boyagi o'tgan yilgi cholka bo'ladimi yoki Dynamic Island bo'ladimi? Одно и то же. Tushunyapsizmi? 100 лет в обед как будто бы. Hech qanaqa farq nima sezayotganim yo'q. Da, prikolli animatsiyalari bor, birikda chiqib turadi, birikda ilovalarida, lekin hech qanaqa to'q yo'q-da. Men uni ham qanday ishlatsam, buni ham shunaqa ishlataveraman-da. Mana shunaqa. 3-chi o'zgarish. Bilasizmi, eng birinchi iPhone-da ham mana shu narsa bor, 14 Pro Max-da ham mana shu narsa bor. Korpusida. Mana bu knopkalar, ko'ryapsizmi? Priключение громкости, ya'ni baland, past qiladi. A uni tepasida mute switch bor. Ya'ni hamma biladi, iPhone ishlatilganlar biladi. Masalan, mundoq qo'ysak, bezvuchni biladi, mundoq qo'ysak, zvuchni rejim bo'ladi. Endi mana shu narsa iPhone 15 da bo'lmaydi. Ya'ni mute switchni o'rniga bu yerda дополнительный кнопка bo'ladi. Anaqa oranjiy rangli kнопка bo'ladi. Xuddi Apple Watch Ultra da turganidek.
Va bu narsani zo'rligi bilasizmi nimada? Siz endi bu narsa bilan nafaqat uni bezvuchni rejimga yoki bezvuchni rejimdan olishingiz mumkin. Endi siz uni xohlagan funksiyasiga nastroyka, ya'ni sozlab qo'yishingiz mumkin. Masalan, siz o'sha knopkani bosasiz, kamera ochilib ketadi. Yoki masalan, o'sha knopkani bosasiz, Siri yonadi. Lekin mana bilishim bo'yicha bu o'sha knopka faqatgina iPhone'ning o'zini tizimli fishkalari bilan, tizimli funksiyalari bilan ishlaydi. Masalan, zo'r bo'lardiki, agar o'sha knopkani bosib, birdan Instagram yonib ketsa. Tushunyapsizmi? Yoki bosasiz, birdan YouTube yonib ketsa-da, depustim. Juda ham zo'r bo'ladi. Lekin afsuski unaqa narsa bo'lmaydi. Men o'zimning mintalarimni aytayapman. Xullas, mana shunaqa o'zgarish. Lekin bu yaxshi o'zgarish. Men o'zimga o'zim kastimizatsiya qilmoqchi edim shu narsani, ana endi qilsa bo'ladi buni. Nimalar aytishadim? O'zimga o'zim kastimizatsiya qilmoqchi edim. Charchadim shekilli. Faqat kechqurun yozamanku videolarimni. Kuni bo'yi ishlab, keyin syomka qilaman videolarni, o'shaning uchun birikta gaplarni aralashtirib, chalkashtirib olaman, tak shu ahamiyat bermaysizlar. Sizdami o'tgan safargi videoda iPhone 15 qanaqa bo'ladi deganimda bitta gap aytgandimki, to'g'ri endi iPhone'ni yakib hamma knopkalari sensorli bo'ladi degan. Qanaqa sensorni? iPhone 7 esingizdami? iPhone 7 ning home knopkasi sensorli edi. U bosilmasdi, prosta vibro otklik berardi yonib turgan paytida. O'shanda aytdim, qanday qilib uni sensorli qilish mumkin? Telefon o'chiq holatda turgan bo'lsa, power knopkani qanaqa qilib bosaman, u bosilmaydi-ku, hech qanaqa vibro otklik bermaydi-ku degan bir savol qo'yardim. Endi mana shu gap haqiqatan ham tasdiqlanmadi. Hech qanaqa sensorli knopka bo'lmas ekan, hammasi fiziki knopka bo'ladi. Bilasizmi, iPhone 14 Pro va Pro Max'ni ekrani 120 Hz yangilanish tezligini qo'llab-quvvatlaydi, lekin 14 va 14 Plus unasini qo'llab-quvvatlamaydi. Xuddi shu narsa iPhone 15 bilan takrorlandi ekan. iPhone 15 oddiysida va 15 Plusda ekrani 60 Hz yangilanish tezligi. Karl, 60 Hz qanaqa 60 Hz? Telefonni sen pasti 1000 dollarning tagiga olib borib sotyapsan, ekranni 60 Hz qo'yapti. Yo'q. Bernizator. Faqat gina iPhone 15 Pro va 15 Pro Max'da, yoki bilmayman markam Ultra bular undan nomi, 120 Hz bo'ladi ekan. Hozir Xiaomi'ning 200 dollarlik telefonida ham 120 Hz bor. A bular 900 ming dollarga praktikki 15 ini prostoyni sotadida, lekin 60 Hz bilan sotadi. Nima uni qiladi bilmayman. Keyingi o'zgarish. Bu yangi dizayn. Da dizayni to'liqlikcha o'zgarib ketmaydi. Primerdan shunaqa tarzda qoladi. Faqatgina mana bu atrofdagi qiralari endi ostri bo'lmaydi, ya'ni o'tkir bo'lmaydi. Ular ozroq bo'lsa ham duboloqlashtirilgan bo'ladi. Da bu qanaqadir bir o'zgarishdir. Bir haftacha kayf qilasiz, keyin o'sha esingizdan chiqib ketadi. Lekin qulayligi shundaki, masalan, siz telefonni bir qo'lingizda ishlatayotganingizda, kichkina barmog'ingizga mana bu o'tkir bo'lganligi ozroq botadi. O'tgan safargi videoda ham shuni aytdim. Agar u ozroq duboloqlashtirilgan bo'lsa, unchalik botmaydi. Da, melish narsa. Ikkinchi o'zgarishi bu endi uni korpusi, ya'ni korpusi qanaqa? Mana bu atrofi titandan qilingan bo'ladi. Orqa tarafi esa matovoy stiklo, как обычно. Hozirgi paytda mana iPhone 14 da stal turibdi masalan, avunusda esa titan bo'ladi. Titan bu nima? Titan bu shunaqangi elementki, buni samolyotni shassisini ishlab chiqarish uchun ishlatiladi. Bu gapni ham o'tgan safargi videoda aytdim, qaytarilib qolayotgan bo'lsam uzr, lekin mana shu samolyotni shassisi uchun ishlab chiqariladi. Nega? Chunki u juda ham yengil va juda ham prochni. Ya'ni baquvvat, tushunyapsizmi? Mana shunaqa, lekin nima to'lqi bor buni telefonda ishlatishda desizlar, aslida hech qanaqa to'lqi yo'q, prosta qanaqadir balki marketing fishkadir va qanaqadir premiallikni sizga berib turadi. Shu mana mana telefonimni korpusi titandan qilingan. Da tushib ketganida, masalan, ana kray bilan tushib ketsa, u qattiq urdim juda ham. Ekrani sinib ketmaydi, chunki atrofidagi ramkasi uncha-munchaga deformatsiya bo'lmaydi. Mana shu plus bo'lishi mumkin. Keyingi menga kerak bo'lgan o'zgarish bu endi iPhone 15larda lightning bo'lmaydi. Da endi Androidda ham USB Type-C turibdi, MacBook'larda ham USB Type-C turibdi, mashinalarda ham USB Type-C, hammasida USB Type-C, iPhone'da ham endi USB Type-C bo'ladi. Nega? Chunki Yevropeyski Soyuz kelganda Apple'ga aytgan: "Ey, patsan" degan. Короче, bizarni territoriyamizda san. iPhone'laringni sotmoqchimisan? Ha, sotmoqchiman. Lightning'ni yig'ishtir. USB Type-C qo'yasan, keyin men iPhone'ingni o'zimning territoriyamda sotishga razilshaniya beraman. Bo'lmasam, yig'ishtir iPhone'ingni degan. Xullas, ular shu narsaga keldi. Endi iPhone 15larda USB Type-C bo'ladi. Bu narsaning plusi nimada? Birinchi plusi bu USB Type-C dan ma'lumot juda ham tez o'tadi Lightning'ga qaraganda. Masalan, men iPhone 14 Pro Max yoki 15 Pro Max'ga ProRes formatda 4K 60 kadr video tushirdim. U bilasizmi qancha gigabayt bo'ladi? Juda ham katta versiya bo'ladi uni. Va men o'sha videoni MacBook'ga o'tkazaman desam, Lightning orqali u yarim kun o'tishi mumkin.
yarım kun o'tishi mumkin. Ito yarimga kelib zboy berdi deb yuborishi mumkin. Mana shu narsaga bilan men juda ham ko'p stalkivatsiya qilganman-da, tushunyapsizmi? To'qnashganman mana shu narsa bilan. Juda ham asabim chiqardi. Agar 100 bit type C bo'lsa-da, bu narsa juda ham tez o'tib ketadi. Ya'ni ma'lumot almashuvi juda ham tez 100 bit type C da. Uning ustiga iPhone endi tezroq zaryadka olishni boshlaydi 100 bit type C bo'lganligi uchun. Lekin buni no taraflari ham bor. No taraf shundan iboratki, masalan, sizning uyingizda yotgan любой бронта USB Type-C kabelini alıp iPhone 15 ga tiqsangiz agar u siz xohlagandek ishlamaydi. Ya'ni yoki u uni qabul qilmasligi mumkin. Bu USB Type-C ni kanayt, короче, yig'ishtir, mana sertifikatimni ber deydi. Yoki zaryadka olishi mumkin, faqat sekinroq oladi. Danlilar ham передача bo'lishi mumkin, ma'lumot o'tishi mumkin, lekin u ham sekin o'tadi. Nega? Chunki Apple ham ahmoqmasida, ular ham shu narsa orqasidan pul ishlamoqchi. Aytadiki, "Xarasho, men USB Type-C qo'yaman" deydi Yevropaga, lekin har bitta USB Type-C ishlab chiqaradigan kompaniya mana sertifikatsiyamdan o'tish kerak deydi va buning orqasidan ular ham pul ishlaydi. Soqqa qiladi, soqqa. Hamma gap pulda, do'stlar. Keyingi menga haqiqatan ham yoqgan o'zgarishlardan biri bu endi iPhone 15 da periskop kamera bo'ladi. 15 ta o'zida emas, 15 Pro Pro Max da. Periskop kamera. Bu nima? Ya'ni asosiy kamerasi ham, shirik ham, telefoto ham hammasi 48 megapiksel bo'ladi. Hozirgi 14 Pro Max'da faqat asosiy kamerasi 48 megapiksel, qolganlari 12 megapiksel. Masalan, men hozir iPhone'da videoga tushursam, oddiy asosiy kameradagi videoga tushirmayman, faqat shirikka tushiraman. Tushunyapsizmi? Shunaqa talab bo'lib qolgan. Va kechqurun shirikka bironta video tushirsam, qanaqadir bir grafik shumlar, qanaqadir shovqinlar paydo bo'ladi o'sha kartinkada. 48 megapiksel bo'lsa agar, bu narsa, soatvesna yechiladi. Shuning uchun men bu narsadan xursandman, do'stlar. Mana shu 48 megapiksellik shirik bo'lganligi mana juda ham quvontiradi. Aytishlari bo'yicha keyingi o'zgarish bu endi iPhone'da yangicha kompozit batareyalar qo'yiladi ekan. Ular qanaqa bo'ladi? Masalan, kompozit batareya degani bu telefonni korpusining ichida kamroq joyini oladida, lekin uni obyomi ko'proq bo'ladi. Yoki bu ko'proq ishlab berishi kerak. Ikkinchisi, bu masalan iPhone 14 Pro Max'ni zaryad olish tezligi, ya'ni quvvatlagich 20 watt bo'ladigan bo'lsa, va o'sha 20 wattni u qabul qila oladi. Masalan, undan ko'proqni qo'ysangiz, bu qabul qila olmaydi. iPhone 15 esa endi maksimum 40 wattgacha zaryad olish tezligini qo'llab-quvvatlay oladi ekan. O'zbekchani ham yubordim. Xullas, bu narsa yaxshi. Ya'ni iPhone tezroq zaryadka oladi degan gapga men ko'proq ishonaman, lekin iPhone ko'proq ishlab beradi degan gapga men uncha ishonmayman, chunki Apple iPhone 14 Pro Pro Max bilan вообще batareyasini ushlashiga, zaryadini ushlashiga kelib chiqib qo'ydi, chunki iPhone 13 Pro Max ishlatganman-da men. Undan oldin iPhone 14 Pro ishlatganman. iPhone 14 Pro, 12 Pro. 12 Pro ning batareyasi gavno edi. iPhone 13 Pro ning batareyasi zo'r edi. Вообще zo'r edi. Umuman men zaryad muammosi bilan to'qnashmaganman 13 Pro Pro Max bilan. iPhone 14 keldi, yana chichib qo'ydi bular. Mana shunaqa tanishlarim borki, iPhone 13 Pro ishlatib, keyin iPhone 14 chiqqandan keyin 14 Pro ga o'tib, batareyasi yomonligini ko'rib, yana 14 ni sotib olib, 13 ga qaytgan odamlarni ham bilaman. Yangi protsessor. Soatvesna Apple biz endi yangi iPhone'imizga yangi protsessor qo'ydik deb chiqmasa bo'lmaydi-da. A17 Bionic chipi bo'ladi iPhone 15 Pro va Pro Max'da. A16 Bionic mana bunda turgan iPhone 15 ga va iPhone 15 Plus ga qo'yiladi ekan. 15 Pro'ga bo'vuradi 16 Bionic. 14 Pro ichida turgan protsessor ham bo'vuradi, короче, yuvuradi. Yangisiga biz yangi protsessor qo'yamiz. Lekin aslida A16 Bionic bo'ladimi, A17 Bionic bo'ladimi, ularning uncha katta farqi yo'q. Nega? Chunki da A17 Bionic kuchliroq bo'lishi mumkin, lekin qani bironta bormi shunaqa ilova yoki shunaqa o'yin bormi o'sha yangi protsessorni moshini chiqarib beradigan, ko'rsatib beradigan. Chunki hozirgi ilovalar, hozirgi o'yinlar orasida A16 Bionic qanaqa zo'r ishlasa ham, A17 Bionic ham xuddi shunaqa ishlaydi. Uni potensialni ko'rsatib beradigan bironta hali ilova yo'q. Prosta bular qo'yadi, biz yangi protsessor qo'ydik deydi. Endi chunki uni o'tgan yilgi protsessorni qo'yib chiqaradigan desa bo'lmaydi-da. Keyingi zo'r bir yangilik. Men bu narsani juda ham ko'p aytib o'tardim. Hozirgi masalan Samsung deysizmi, Xiaomi deysizmi, Huawei deysizmi, balo battar любой bironta telefon ishlab chiqaradigan kompaniyada masalan bironta telefon oladigan bo'lsangiz agar subflagman segmentida usloni. Siz bazaviy 256 GB xotira bilan olasiz, to'g'rimi? iPhone'da haligacha, chort vazmi, mana iPhone 14 Pro deysizmi, Pro Max deysizmi, bazaviysi 128 GB. Endi iPhone 15 ga kelib, bazaviy xotirasi 256 GB bo'ladi ekan. Maksimumi 2 TB bo'ladi ekan. Endi savolda 2 TB'lik kimga kerak ekan? Men shuni tushunmayapman-da. Mana mening MacBook'im bor, xotirasi 1 TB, mana bunda yetib bordi-da, masalan. Undan tashqari iCloud degan narsa bor. Masalan, xotiringiz yetmasa, пожалуйста, iCloud sotib oling, oyiga 1 dollar, 2 dollardan to'lang. Bemalol ishlataveraman. Kimga kerak 2 TB tushunmayman. Keyingi yomon yangilik bu endi iPhone bazaviy narxi 100 yoki 200 dollarga qimmat bo'ladi ekan. Masalan, oldin bazaviy iPhone 14 Pro
128 GB'ligini hozirsiz 999 dollarga olarsangiz, naloglarni shtatdan inobatga olmagan holda Apple'ning saytida shunaqa naq turibdi. Endi esa, masalan, siz bazaviy iPhone 15 Pro 256 GB'ligi olmoqchi bo'lsangiz, uning narxi yoki 1100 dollar bo'ladi yoki 1200 dollar bo'ladi. Naloglarni shtatini inobatga olmagan holda. Mana shunaqa. Uning ustiga yangicha rang chiqadi ekan. Anaqa bir qizilmi yoki qizg'ishmi yoki bordovimi va mana bunaqa juda ham bir yoqimli okean rangli nima rang. Xuddi iPhone 12 Pro Pro Max'larda bo'ladi-ku, okean ocean blue deylardimi, nimadir Pacific blue deylardimi, mana shunaqa rang chiqadi ekan. Xullas, oq bilan qorasi как положено qoladi. Xulosa, xullas biz nima olyapmiz yangi iPhone bilan? Mana ko'zimga tushgan narsa bu USB Type-C. Ingichka ramkalar haqiqatan ham ko'zingizga chiroyli ko'rinadi. Yangicha dizayn, ya'ni titanovый korpus va dumaloqlashtirilgan qiralari. Undan tashqari 256 GB bazada kelishi va uning ustiga endi men umid qilamanki iOS 17 hatto biz lagov, biz bugov iPhone 15 da ishlaydi. Uning ustiga iPhone 15 bilan men uveriman bu narsaga iOS 17 da yangicha fishkalari kelib chiqadi. iPhone 14 Pro, Pro Max da bo'lmagan. Mana shunaqa. Lekin shuncha gapirgan gaplarning orasida eng qizig'i shundaki, iPhone 15 chiqishi bilanoq Apple Trade uzda mavjud bo'ladi. Siz uni xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Так что agar sizga iPhone 15 kerak bo'ladigan bo'lsa, o'sha paytda kimga murojaat qilishni bilasiz do'stlar. O'ylaymanki, sizga bu video yoqdi va agar yoqgan bo'lsa, sizdan bitta like, bitta kommentariy va kanalga obuna bo'lib qo'ying. Mana shu videoni yozaman deganimcha terlab ketdim, peshonam qadan yaltirab ketdi. Konditsioner ishlayapti, lekin bilmayman nimaga issiq yoki men video yozayotganda ozroq napregatsiya qildimmi, shuni hisobiga terlab ketdimmi. Xullas, video yozsam, yozisham oson emas. Asosan sen kuni bo'yi ishlab kelib, kechqurunga kelib syomka qilsang agar. Mana shunaqa. Sizlar bilan Timur Xatamov, aka Timline. Keyingi rolikda ko'rishguncha.